Mana 2025-yil 1-oktyabr ustozimizni mana bayram bilan tabriklab, mana endi ustozimiz nasib qilsa 100 yoshda ham tabriklab, bayram bilan tabriklab, shunday qilib yuraylik. Omadi bersin ustoz. Qizlarim, qo'yaveringlar sizlar. Belni qising. Qattiq qisib bermang ta. Ustoz, tabriklaymiz yana bir bor. Ikki qo'ygan ekansiz. Qisaman deyapti belingizni ikki qo'yganingiz uchun. Ha. Abiti meni olib uyga borib turibdi. Mana. Ha, tabriklaymiz. Bayramlaringiz bilan. Yuzaga kiring. Doim ustoz omon bo'ling. Ustoz, omon bo'ling. Charchamang. Quvonligini bering. Bo'ldi endi. Bunda bir besh omonlik, tinch bo'lsin, sog'lik, omonlik bo'lsin, nasib bo'lsin. Hamma dunyo ham tinch bo'lsin, xalqlar ham tinch bo'lsin, oilalar ham farovon bo'lsin. Hammalaringiz sog' salomat bo'lingizlar. Bolalaringizni boshida doim ega bo'lingizlar. Ha, qanday? Bo'lsa salomat bo'lsa, charchamayapsizmi? Sonlar zo'rmi? Yaxshimi, salomatmi? Xudoga shukur. Yaxshimisiz, zo'rmas, charchamasmi? Yo'llar yaxshi? Ha, bitta tomon. Ustalar bitirib ketdimi? Ustoz, yaxshimisiz, zo'rmisiz? Ishlar zo'rmi? Rahmat, o'zim yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Katta bo'lib yaxshimi? Ey, yugurib yuribman hali. Ha, yigirma, qamlavering. Ustoz, zo'rmisiz? Charchamang ha. Yugurish yerda ko'radi. O'tadi, qaytadi, Ha, o'tadi. quvonlimisiz? Yaxshi bo'ladi. Charchamang, nasib bo'lsa. Yuzlarga kirib yuring. Endi pastda.